Tutuklanish kelganda sizga nima deb o'rgatildi? Qanchasiz mendan? Men oilada 4 farzand bizlar. Kimlar? Bitta opam, bitta ukam, bitta singilcham. Men kelajakda IT sohasini mukammal o'rganmoqchiman. Ichingizdagi qaysarlikni boshqara olmayapsiz. Shuncha ahvolingiz shu. Cho'milib bo'ldingiz uje, gapiring. Yo'qotadigan narsangiz yo'q. Siz ayamayapti duduqlanish. Sharam ayamaydi, hech kim ayamaydi. Boshqaring. Men Ahmedjonov Asliddin, Qashqadaryo viloyatining Qarshi shahridan. Mening yoshim 15 yoshda. Yilim 2009-yil. Men shu yil 9-sinfga boraman. Bu shu ma'lumotlarim. Bu kiyimingizni quritsa bo'ladi. O'rniga yangi olsangiz bo'ladi. Sochingizni fenda quritasiz. Ilon sizni hayotingizni olyapti. Shuning uchun unga tik boqing. Eshiting meni. Nimadan qo'rqsangiz yuzlaring o'sha narsaga. Nimaga men aynan shu holatdan qo'rqyapman? Nimaga men begonalar oldida qo'rqaman? Nimaga ota-onamning oldida gapira olmayman? Qo'l oyog'im qaltirab yutinib olmayman. Ana shu bilan siz yuzlanishingiz kerak. Qachongacha qochasiz? Qochib nimaga erishasiz? Nimani kech olasiz? Qani endi meni kimdir o'tirg'izsa? Butun dunyoni suvini ag'darsin boshimdan. Lish bu shundan chiqib ketay men. Shu og'rig'im ketsin mendan, butun umrga ketsin. Meni yuvarsin shu yillarimni, olib tashlasin hayotimdan desan. Og'riqdan keyin oblegchenie bor. Og'riqdan keyin mana tikilish bor, hech bo'lmasa yirtilishdan keyin tikilish bor. Yirtiladi mato, uni borib tikuvchi tikadi. Yirtilmasdan u mato tursa, u chiriydi. Hech kimga kerak yo'q, matrasda yotadi. Sandiqda ichida qolib ketadi. Siz sandiqda ichida yotgan matoga aylanasizmi? Siz jarayondasiz, shuning uchun mag'rur o'ting, jarayonlarni berganingizga shukr deng. Bahor chog'i so'lim kecha, hijronda xumo. Yomg'ir